Xonsaroy. Sifatli va hamyonbop xonadonlar. Biri sotuvchi bo'lib ishlar ekan do'konda. Kunlardan bir kuni boshlig'i chaqiribdi-da. Do'stim, xafa bo'lmaysiz. 2 oydan beri kuzatdim. Sotuvchiligingiz barbod. Na muomala qilishni bilasiz. Na odamlarga biror narsa sota olasiz. Na bu ishga sizda bir qiziqish yo'q. Biz sizga javob bermoqchimiz. Chunki siz bizni umumiy ishimizni orqaga tortyapsiz. Debdi va oxirida sizga bir maslahat ham bermoqchiman. Agar bundan keyin qayerga bormoqchi bo'lsangiz, nima ish qilsangiz ham hayotingiz davomida ozgina ishtiyoq bilan qiling. Ozgina jo'shqi bo'lsin ichingizda, shijoat bo'lsin. Shunda bir natijaga erishasiz debdi. U ishdan haydalgan yigit futbol ham o'ynar ekanda ayni paytda o'zida. Qaror qildi, men ozroq futbol bilan shug'ullanib turay, keyin biror ish toparman deb bir jamoada futbol o'ynashni boshlabdi. Kichkina tumanlar o'rtasida bo'ladi-yu musobaqalar, o'shanaqa musobaqalarni birida qaysidir bir jamoada hujumchi olarak paydo bo'pti va stadionga chiqishdan oldin ishdan haydalgandagi rahbarning gapi bor edi-yu, bundan keyin nima ish qilsangiz ham ozgina shijoat bilan qiling, ishtiyoq bilan qiling degan gapi bor edi-yu, o'sha gapini eslab. Ikki debdi, shu bir shijoat bilan o'ynab ko'ray, bir jo'shqi bilan o'ynab ko'ray deb maydonga tushdi. Haqiqatan ham endi odam jo'shib turgan odamni menga oshir degan, jamoadoshlarni ruhlantirgan, goh u yerga, goh bu yerga chopgan, ya'ni o'zi doimiy holatidan bir necha marotaba ko'proq harakat qilyapti. Hamishni qilyapti. Yiqilib qo'ysa turg'izib qo'yapti. To'p maydondan tashqariga chiqib ketsa, kimdir olib kelib berishini kutmay borib o'zi olib kelyapti. Kayfiyati yo'q, jamoasini kayfiyatini ko'tarishga harakat qilyapti. O'sha kuni o'yin tugaydi va ertasi kuni gazetada birinchi betida bu yigitni rasmi bilan maqola chiqadi. Falonchi u qadar jo'shdiki, jamoadoshlari ham qolmadi, tomoshabinlar ham jo'shtirib yubordi. Va uni jamoasi g'olib bo'ldi. Ko'ryapsizmi? U nima qildi? Bu xuddi shunga o'xshaydi, jo'shish. Xonada o'zi aytdi-yu, ozgina jo'shib o'ynay dedi-ku. Chiroqni yoqdi-da u ichida. Siz ham bir ishni qilmoqchi bo'lar ekan, u yerda u shijoat, ishtiyoq bo'lmasa, u ish o'xshamaydi. Ozginadan keyin o'zingiz zerikib qolasiz agar u narsa bo'lmasa. O'shaning uchun biz hayotda nima ish qilmaylik? Qaysi yo'ldan bormaylik? Qanchalik biz uchun qilmoqchi bo'lganimiz ishni muhimligini aniqlab olishimiz kerak. Masalan, men aytsamki, sizga bugun hech qanday iqtisodiy muammo bo'lmaydi sizda. Qancha desiz, ya'ni miqdorini hech farqi yo'q. Qancha desiz, homiylar bor. Siz pul haqida bosh qotirmaysiz. Nima qilmoqchisiz? Nima qila olasiz hayotda? Umumiy nima dardingiz bor? Ha, butun dunyoni kezib shirin ovqatlar yeyishdan tashqari. Nima bor? Men hozir hamma o'zi uchun o'ylab ko'rsa. Men nima qilmoqchiman? Nima bor menda? Iqtisodiy muammolar hammasini olib qo'ying, ular yechilgan deb o'ylab ko'ring. Nima qilib qilmoqchisiz? Agar o'sha narsa bo'lsa, u sizni eng yaxshi, eng tepaga qo'ygan narsangizdir. Va ana shuni aniqlab olgan odamlar g'olib odamlardir. Nima qilayotganini bilib yashash har doim go'zaldir.